Chetdan. So'ng yanaga oddiy narsalar olma. Sana high-tech variantdagi zamonaviy 2025-2026 yilning eng so'nggi trend tekstilini ko'rsataman. Sen ham katalogni ko'rsatib odamlarga. Buna qara. Eng zamonaviy katalog, eng zamonaviy 2025-2026 yilning eng zo'r katalogi bo'lgan kataloglarimizdir. Buyurib turgan garajlarimizda, navislarimizda 163 kvadrat risk yetdi. 163 kvadrat 0.35lik master klass Tilla Metal Tom merkezinden alındı. Barcha xizmati ichida 24 milyon 400 ming so'm uzatib berdik. 24 milyon 400. Ko'ringlar, arziymi shu narxi, arziymi? Arzimasa yazib ketasizlar. Xudo xohlasa, ko'rasiz. Kelgan bo'lsa. Bir o'zgacha dizaynda chiqqan. Hozir qo'shimchalar qo'shib berdik. O'zini oq variantda aytib berdik. Lekin o'rtalarini shokoladdan ozgina полоса bo'lsin dedilar. Uni alifondan ko'rdik. Ismigadan emas, alifondan ko'rdik. O'ra xizmatlari kerakmi? Keyin patolog xizmatlari kerakmi? Bizga murojaat etaverasizlar. Bir kvadratni 150 ming so'mlik bor, 140 ming so'mlik bor. Xudo xohlasa. Yanvar, fevral, mart oylari uchun chegirmalarimiz ham xudo xohlasa tez aytamiz, xudo xohlasa скидка lar qo'yib beramiz. Скидка lar hozir o'ylanib turibmiz. Necha bo'ladi? 10 million 300 ming so'm qaytamizmi? 10 million 400 ming, 10 million 500 ming, ularni xudo xohlasa qo'yib beramiz. Yanvar, fevral, mart oylari uchun lekin xudo xohlasa Usotdagi akalarimiz xudo xohlasa скидка lar bo'ladi sizlar uchun. Faqat yangi yildan keyin. Mana bu turgan nerangiz? O'rani so'rab olgan uchun o'ralar ham bir kvadrati 150 ming so'mdan hisoblanadi. Men sizga esa bo'ldi. Masalan, обшивка larimiz 1 metr, обшивка larimiz. Yani обшивка larga oddiy fasonda. Fasonni farqi yo'q. Uchlik bo'ladigan bo'lsa 180 ming so'm bo'ladi bir kvadrati. Kvadratini hisoblanadi leasing. Agar 3,5lik bo'ladigan bo'lsa 200 ming so'mdan hisoblanadi bir kvadrati. Bu patologlarimiz lekin 150 ming so'mdan hisoblanadi. Agar shuni uchlik listda ishlab ber desalar, uchlik listda ishlab ber desalar 140 ming so'mdan hisoblanamiz. Xudo xohlasa. Ko'rib turgan patologlar lekin 2025-2026 yilning eng so'nggi fasoni lekin. Buni etmasangizlar bo'lmaydi. Hammaning novisini teyoz tap-taqir ko'na bo'lib turibdi. Ishini etmasangizlar bo'lmaydi lekin. Hali bu halvasi, xudo xohlasa. Har joyda bir fason qo'shib turibmiz. Har joyda. Masalan, 10 joydan keyin necha bo'ladi? Kommentariy yozib ketasizlar, xudo xohlasa. Esa bo'ldi. Oldingmi?